Do'konlarga tushgan taqilgan ekan. Ходовой часть dan chiqadi deb aytilgan ekan. Bizga ham ko'rsatdi deyishgan ekan. Biz aybini topdik, qayerdanligini. Shuni bir ko'rsataman. Bu mashinaga sparklari kasalida bu. Yangi apparatlar bo'shatish qanaqa? Bitida bo'shar ekan gap. Unutgan bo'lsa sinib ketibdi. Singan. Mana shu turadilar. Yana bitta eslatma bor. Mana uzun suvar qildi chorlab. Bu yana qachondir sinishi mumkin. Shuning uchun mana uchili shaybalida o'rniga tayyor bo'ldi. Полный suvar qilib chiqaradi.